Dada sizga hech qachon qoyil qolmaydi. Chunki siz uni pushti kamaridan bo'lgansiz. O'g'lim, yaxshiyam sen bor ekansan. Sen bo'lgani uchun men bunaqa yuribman demaydi, chunki u sizni dadangiz. Uni hadeb tilini qisavermang. Hadeb uni ayangizni oldida xijolat qilavermang. Наоборот, dada, siz aytgan fikrdan keyin men ishim o'zgarib ketdi. Siz aytgan, siz hali bergan pulingiz barakali ekan, ko'payib ketgan, lekin uni sabab chiqib qo'yaylik. Dadani sabab chiqib qo'yaylik. Dada, agar siz bo'lmaganingizda o'sha ish bo'lmasdi deb dadangiz tili uzunroq bo'lib tursin ayangizni oldida, chunki sizni ham xotiningiz bor, bolalaringizni oldida tilingiz qisilmasligi kerak-ku. U dada bugun bor, ertaga yo'q, ertaga siz fil olib bersangiz ham qaytib kelmas ekan. Dadamizni hech qachon tili qisilib, gapi bo'linib qolishini xohlamaymiz. Dadamiz gerdayib yursin. Chunki biz dadamizga nima, o'sha mashinangizni olib bergandan keyin kechasi 2da kelsangiz ham indamasinmi? Eski dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Kir o'g'lim uyga degan dadani yo'qotib qo'yasiz. Eski mehribon dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Jahldor dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Chunki ha, qo'y, endi ishlayapti deydi. He, qayerda ishlayapsiz o'zi? Nimani qoyillatib qo'yyapsiz o'zi? Siz sababchisiz xolos. Allohning lashkarisiz xolos. Sizga Xudo beryapti, buyruq bor, shunga berib qo'ygin deyapti. Siz sababchi bo'lib olib kelib dadani братишка qilolmang. Dadangizni xohlagan ishimni qilsam, dadamga bitta mashina olib berib, eski dadangizni yo'qotib qo'yasiz.